hajda ekanmiz, Muzdalifada bir oqsoqol yig'layapti. Muzdalifada tunadik, tong otganda bir oqsoqol yig'layapti. Sababi so'ralganda aytayaptiki, to'yib, qotib uxlamaganimga 20 yil bo'ldi. Uxlaydi 5 minut uyg'onib ketaveradi. Uxlaydi 15 minut uyg'onib ketaveradi. Shunaqa kasalga chalingan odam Muzdalifada Allohning mehmoni ertalabgacha qotib uxlab, xursand bo'lganidan yig'layapti. Fikr qilinglar birodarlar, shukr qilinglar. Fikr qil, shunda shukr qilmay ilojing yo'q. Birodar, ko'zing uyquga ketib, to'yib uyg'onishing arzimagan narsa deb o'ylaysanmi? Qancha odamlar bor uyqusi yo'q. Alloh taolo aytayapti: "Va ja'alna nawmakum subata." Uyqularingizni badanlaringizga va asablaringizga orom qilib berdik deydi. 3 kun uxlamangda nima bo'lasiz?